أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli birodarlar, hurmatli opa-singillar. Tajvid darslarimizni davom etamiz. Bugun 14-darsimiz. Inshaalloh mana 5-bobga ham qadam qo'yamiz. Bu darsimizda biz bir necha qoidalarga, bir necha mavzularga to'xtalib o'tamiz. Mana shulardan birinchisi mana vaslali hamza deb ataladi. Avvalo keling vasl so'zining ma'nosini o'rganaylik. Demak, istilohda vasl deb 2, 3 yoki 4 ta so'zlarni qo'shib o'qishga aytiladi. Demak, arab tilida mana shunday holat yuz berganda, ya'ni so'zlar bir-biriga qo'shib o'qilganda, so'zlar orasidagi ba'zi bir harflar o'qilmasdan tushirib qoldiriladi. Mana shunday harflardan biri, ya'ni vasl qoidalaridan biri vaslali hamza deb ataladi. Mana hozir siz alifni ko'rib turibsiz. Alifning ustidagi belgi aynan mana shu vaslali hamza deb ataladi. Biz avvalroq ham hamza belgisini o'rgangan edik. Hamda aytgan edik, hamza o'zi alohida tovushga ega emas, ya'ni ustidagi belgisiga qarab, misol uchun fatha bilan kelsa alif a tovushini beradi deb aytgan edik. Demak, xuddi shunday kabi aslida mana shu hamza ham agar o'zidan oldingi jumlaga qo'shilmasdan kelsa, o'zi alohida qandaydir unli tovushni beradi. Misol uchun mana hozir siz alhamdu so'zini ko'rib turibsiz. Ya'ni alhamdu deb bu yerda so'z boshida turgan vaslali hamza a tovushini beryapti. Endi arab tilida shuni bilish kerakki, ya'ni arab tilini bilmasdan turib, aynan mana shu yerda vaslali hamza qanday tovush berishini bilish biroz murakkabroq. Shuning uchun misol uchun agar mushaflarni ochib qaraydigan bo'lsak, mana Fotiha surasini alhamdulillahi robbil alamin deb boshlanadi hamda so'z oyat boshidagi alhamdulillah so'zi, ya'ni bu yerda vaslali hamza bilan boshlangan. Mana shu yerda a tovushini bergan. Lekin vaslali hamzali so'z, mana shu vaslali hamza bilan boshlanadigan so'z o'zidan oldingi biror bir kalima bilan qo'shilganda o'qilmasdan tushirib qoldiriladi. Misol uchun mana alhamdu chap tarafda esa valhamdu, ya'ni va kalimasi bilan alhamdu kalimasi qo'shildi va valhamdu kalimasi hosil bo'ldi. Mana shu yerda vaslali hamza, ya'ni a tovushi o'qilmasdan tushirib qoldirildi. Endi bir narsaga e'tibor bering. Mana shu vaslali hamza dedik biz. Aslida bu vaslali hamza yozilmasligi ham mumkin. Ya'ni mana bunday holat ham bo'lishi mumkin. Yani bu yerda ko'rib turibsiz, o'ng tarafda alhamdu deb alifning ustida fatha turibdi, chap tarafda esa kalimalar qo'shilganda valhamdu deb alifning ustida hech qanday belgi yo'q. Ya'ni alif sukun bilan kelyapti. Bu yerda ham, ya'ni mana shunday bo'lganda ham o'qilmaydi. Hamda bu yerda bir narsaga e'tibor bering, mad ham qilinmaydi. Ya'ni aslida fathadan so'ng sukunli alif kelganda biz mad qilib ikki harakat miqdor cho'zib va deb o'qishimiz kerak ekan. Ya'ni valhamdu emas, cho'zmasdan valhamdu deb o'qiladi. Demak, biz buni nimaga eslatib o'tdik? Mana shu vaslali hamza barcha mushaflarda ham bo'lavermaydi. Albatta bizni O'zbekistonda, diyorimizda keng tarqalgan Usmoniy yozuvdagi mushaflarda mana shu vaslali hamza belgisi qo'yiladi. Lekin ba'zi bir mushaflarda mana shu belgi bo'lmasligi ham mumkin. Misol uchun mana misol ko'raylik. Mana hozir siz Alloh so'zini ko'rib turibsiz. Mana bu yerda Alloh so'zining boshida ham, ya'ni alif vaslali hamza bilan kelgan. Agar bu Alloh so'zi o'zidan oldingi kalima bilan qo'shilsa, mana bismillah deb, endi bu yerda mana bismillah, ya'ni alif tushirib qoldirildi. Bismi Alloh emas, ya'ni bismillah deb a tovushi o'qilmadi. O'z navbatida bu kalima ham o'zidan keyingi kalimaga qo'shilganda mana Fotiha surasining 1-oyati Bismillahirrohmanirrohim jumlasi hosil bo'ldi. Mana bu yerda e'tibor bering, 3 ta joyda vaslali hamza kelyapti va uchalasida ham o'qilmasdan tushirib qoldirilyapti. Agar biz mana shu uchalasini ham, ya'ni o'qiganimizda edi, ya'ni Bismi Alloh Ar-Rohman Ar-Rohim so'zlari bu yerda bor. Lekin mana shu yerda bular tushirib qoldirilgani uchun Bismillahirrohmanirrohim deb alif o'qilgani yo'q, ya'ni a tovushi kelmadi. Endi avvalroq aytganimiz kabi ba'zi bir mushaflarda mana shu vaslali hamza kelmaydi. Ya'ni mana pastda bir mushafdan bir misol keltirdik. E'tibor bering, bu yerda mana shu vaslali hamzalar sukun ko'rinishda ko'rsatilgan. Ko'rib turibsiz. Endi bu biroz qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Misol uchun, ya'ni Usmoniy yozuvda o'zimizda keng tarqalgan Usmoniy yozuv albatta o'qish uchun qulay, ya'ni biz uchun ancha qulay, ko'zimiz ancha o'rgangan mana shu yozuvga. Lekin o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Misol uchun
Mana Fotiha surasini 6-oyatiga e'tibor bering. Mana ihdinas sirotol mustaqim deb boshlangan oyat. Demak, bu yerda mana so'z boshidagi vasali hamza bu yerda endi i tovushini beryapti, ya'ni a emas. Ihdinas deb. Ko'rib turibsiz? Agar biz boshqa yozuvdagi mana pastdagi misolga e'tibor bersangiz, u yerda alifni ostida kasra turibdi, ya'ni i tovushini ko'rsatib o'tishgan. Lekin bizdagi keng tarqalgan Usmoniy yozuvda esa vaslali hamza kelgan, ya'ni mana shu yerda arab tili qoidalarini bilgan odam mana shu yerda aynan i tovushi borligini bilishi mumkin. Boshqalar uchun esa biroz murakkabroq, ya'ni yodlashga to'g'ri keladi. Keling, mana yana bir vasl qoidasi bilan tanishamiz. Demak, avvalgi kalima mad bilan tugasa va keyingi kalimaning boshi bilan yopiq bo'g'in hosil qilsa mad qilinmaydi. Demak, bu ham vasl qoidalaridan biri. Demak, ikkita so'z bir-biriga qo'shilsa va so'z oxiridagi birinchi so'zni oxirida mad qoidasi bo'lgan bo'lsa, endi keyingi so'z bilan yopiq bo'g'in hosil qilgan holatda bu yerda mad qilinmaydi. Mana pastda misol ko'ramiz. Maktasabat. Demak, bu yerda ma deb tugagan so'z, lekin keyingi so'zda mana k bilan yopiq bo'g'in hosil qilgani uchun mak deb mad qilinmasdan o'qildi. Maktasabat maqtatalu fil ardi. Hamda bu yerda e'tibor bering. Mana birinchi so'zga qarasak, mana madan so'ng alif ham turibdi. Bu aslida vaslali hamza bilan kelgan alif. Avval aytganimiz kabi ba'zi bir mushaflarda bu vaslali hamza ko'rsatiladi, ba'zilarda ko'rsatilmaydi. Bundan boshqa vasl qoidalari ham mavjud. Biz ularni o'z o'rniga kelganda o'rganib o'tamiz. Hozir esa keling mana ushbu sahifani birgalikda o'qiylik. Ma'al hamdi bil hamdi lakal hamdi wal asri wal fajri bil fatihati fil kitabi bil islami wal imani wa mura'atuhu واستغفره واقترب باسمك ما القارية والعاديات بالمرحمة في الأرض على الأفئدة في الجحيم للكافرين والمشركين. Demek mana shunday o'qiymiz. Keyingi qoidamiz mana vaqf deb ataladi. Vaqf deb oyatlar orasida to'xtab nafas olishga aytiladi. Vaqf oyatlar oxirida yoki oyatlar o'rtasida ham, ya'ni maxsus belgilar bilan kelishi mumkin. Hamda vaqf qilinganda ma'lum bir qoidalarga amal qilish kerak. Ya'ni vaqf bu, agar qo'pol qilib aytsak, vaslni aksi. Ya'ni vasl deb so'zlarni qo'shib, oyatlarni qo'shib o'qishga aytilsa, vaqf deb aksincha to'xtab o'qishga aytiladi. Ya'ni ma'lum bir joylarda to'xtab o'qishga vaqf deyiladi. Odatda eng keng tarqalgan vaqf bu albatta oyatlarning oxirida. Ya'ni agar namozda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlariga amal qiladigan bo'lsak, oyatlarning oxirida to'xtab o'qishimiz, demak, qoidaga muvofiq bo'ladi, ya'ni sunnatga muvofiq bo'ladi. Mana shu vaqf deyiladi. Ya'ni oyatlarning oxirida to'xtash yoki oyatlarning o'rtasida maxsus joylarda to'xtashga vaqf deb ataladi. Demak, albatta mana shunday to'xtaganda ma'lum bir qoidalarga amal qilish kerak. Mana shunday qoidalardan biri mana hozir ko'rib turibsiz, biz o'ng tarafda vaqf qilinmagan holda, ya'ni vaqf qilinmagan holdagi harflar berilgan, chap tarafda esa vaqf qilingan holda berilgan. Bu yerda e'tibor bering, mana bugundan boshlab, mana shu darsimizdan boshlab, mana bu yerda bir dumaloq belgini ko'rib turibsiz. Mana t harfidan so'ng dumaloq belgi turibdi, 3 ta. Mana shu belgilar vaqf qilinishi lozim bo'lgan joylarni anglatadi. Agar siz o'zingizning uy vazifalaringizda mana shu belgini ko'rsangiz, mana shu yerda vaqf qilib o'qishingiz lozim bo'ladi. Demak, qoida quyidagicha. Qaysi bir harfda vaqf qilinsa, agar mana shu harf, ya'ni so'z oxiridagi vaqf qilingan eng oxirgi harfning ustidagi belgi fatha, kasra yoki domma bo'lsa, uchalasi ham sukunga aylanadi. Ya'ni mana o'ng tarafda ta, ti, tu deb yozilgan. Mana shu harflarda vaqf qilinganda, ya'ni mana shu harflar so'zning oxirida kelsa va mana shu so'zdan so'ng vaqf qilinsa, mana shu harflarning ustidagi ta, ti, tu, ya'ni fatha, kasra, domma belgilari sukunga aylanadi. Yuqoridagi qoida tanvin kasra hamda tanvin domma uchun ham qo'llaniladi. Ya'ni qachonki biron bir so'z tanvin kasra bilan yoki tanvin domma, ya'ni in yoki un tovush bilan tugaganda vaqf qilinsa, bu yerda ham ana shu ikkita belgi sukunga aylanadi. Demak, yagona istisno bu holatdan bu tanvin fatha.
Ya'ni qachonki so'z tanvin fatha bilan tugab, tanvin fathada vaqf qilinsa, bu holatda tanvin fathaga aylanadi hamda mad qilib o'qiladi. Ya'ni mana misol ko'rib turibsiz, mana tan deb tugagan bo'lsa, vaqf qilinganda ta deb vaqf qilinadi. Demak, birgina farq mana shu yerda. Qolgan barcha belgilar sukunga aylansa, faqatgina tanvin fatha madli aga aylanadi. Mana hozir misol ko'rib turibsiz. Mana yuqorida amina so'zi bo'lsa, amina so'zda vaqf qilinganda oxiridagi nan ustidagi fatha sukunga aylanadi va amin deb o'qiladi. Pastda esa mana abadan so'zini ko'rib turibsiz. Bu yerda vaqf qilinganda abada deb vaqf qilinadi.